Вообще молодец bo'lib ketyapman. Endi e'tiboringlarga mana shunaqa saqlab qo'ygan xazinamni tortiq qilaman deydi-yu. Xostalarni 20 dan oshiq navlari amringizga muntazir, ya'ni sotuvga chiqishyapti. Sekin astalik bilan barglarni yoyishyapti. Mana bu asalligini qarang. Mana bularni qarang. Mana buni endi chiqaryapti. Mana shu ranglarini qaranglar. Mana, qani, qani. Mana buni qarang. Shiringina idishlari ham chiroyli bo'lib turibdi. Bularimiz endi uyg'onyapti. Mana shu xostalarimizni kelib, ko'rib, tanlab olishinglar mumkin. Navlarini hozir sizga nomma-nom aytib bera olmayman, chunki juda ham ko'p bular. Shunaqa xabarini berishim kerakki, bularni 60 ming so'mdan xarid qilib olsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab eltish xizmatimiz bor. Mana. Batafsil ma'lumot olishingiz uchun telefon raqam va manzilimizni yozib qoldiryapman. Kelinglar, sotib olinglar.